2026 05 06. 6 mayda qo'yilgan. Gaz. Bachalardan kim bordi? Siz Damasdan bir aylanib kelmadingizmi, Odil aka? Ha? Endi bu yoqqa kimlar Sizdan Cobalt olamiz, o'shan keladi. Rangliki yo'q, oqda. Oq. Ha, 25, 26 lari ham bor. Sizniki narxi hali yetib olgani yo'q. Buni rangi qimmatroqmi? Kim biladi endi. 13 diska bilan qo'yilgani ham bor, metan qo'yilgani ham bor, chexol polik qilingani ham bor. Lekin buyog'i narxi yetololmayapti-da. Endi bizniki balandroq yuradi, deng. To'g'ri kelsa aytaveramiz. Aytavering desa nima? O'tgan kelganmiz, Cobalt olgan kelganmiz. Aka, 55 million so'm beraman bersangiz. Yo'q. To'g'ri kerak. Ko'ngilni chiqib, sotish ko'ngilli ayting faqat. Bizni ko'ngil balandroq deb bu samolyotga minib olib uchmaydi. Bo'ladigan qilib. Qani aytamiz. Ya 55 million so'radim men. 55 ga 10 million to'g'ri kelmaydi. Nechi pulga to'g'ri keladi? O'sha to'g'ri keladiganini ayting-da. Hozir вообще Zam bir narx, bir yaqinlashtirib bir narx ayting. Qarang, 85 dan nari beri qilamiz. Naqd pulga 92 millionga beryapti salom. Oq sveti 26 ni, pachkani. Ha, 5 million skidkasi bor-da. 97 edi, 5 million skidka qildi. Yo'q, 92 ga beryapti akajon. O'shanga qarab buni yili 23. Mokri svet bu. Shunga qarab aytavering akajon. Probeg yurmagan, toza mashina. Probeg yurgan, 5000 qancha yurgan. Ha, yoqdan nolini beradi. Millionni boshlang'ichini olib qo'ysa. 85 dan nari beri bo'lsa ko'ramiz. Bo'lmasa savdomiz bitmadi. 60 dan pastga umuman kelisholmaymiz, ha? Ya, akam bizlar baland xatitda yo'q. Kelishtiraylik. Qayerdan aka sizniki? Gres. Gresdan. Birinchi yoqqa keldingizmi? Ha? Biz mashina oldi sotib yurmaganmiz. Birdan bo'ladigan bo'lsa. Qaysi bironta Cobalt tanladingizmi? Oq. 158 ming tanladim. Pachkanimi? Ha. Oldin bilasizmi, ana shular narxi 180, 190 ga chiquvdi. Cobaltdan. O'sha narxga bo'lsa kelishamiz. Mana 180, 190 qilib beraman, buni ham oldingi narx bo'yicha olaman. Endi bu yil Endi chiqarib turgan narx bor endi. Hozirgi vaqt. buni ham bir yengillashtirib ayting, o'zimizdagi narx-navolarni ham ko'ring agar. Yo'q. Bu yoqqa bitta zo'r yo'li bor, Odil aka. Bitta zo'r yo'li bor. Ana svetofordan bu svetoforgacha 10 ta shunday joy bor. Faqat bitta narsa demang. Mashina olaman demang. Mashina sotaman deganda bugun hisobidan vaqtingiz bor, bitta aylanib keling. Ya bir do'stonada, keyin ikkovimiz savdomiz yaqinlashadi. Bu turishga yaqinlasha olmaydi. To'g'ri keladi. Bir hisobingizni oling o'zingiz uchun. Yo'q qilib beradi. To'g'ri. Bitta aylanib keling. Keyin siz bilan savdo qilsak, barakani bosamizda. Hozir qiyinroq. Ana akajon. Sog' bo'ling, Sog' bo'ling. salomat bo'ling.